Unib o'sib kelayotgan yosh avlod fashizm balosiga qarshi kurashda jasur ajdodlarimiz ko'rsatgan mardlik va matonatni aslo yodidan chiqarmasligi kerak. Shavkat Mirziyoyev, O'zbekiston Respublikasi Prezidenti. Ikkinchi jahon urushi davrida 3-chi Reyx bosqinchilariga qarshi kurashda Qo'rvoqor azim tog'lar bag'ridagi Urgut tumani qishloqlaridan chiqqan zabardast yigitlar ham katta matonat ko'rsatishdi. Ma'lumotlarga qaraganda 15 mingdan ortiq urgutlik dovyurak yigitlarning jasorati 2-chi jahon urushi tarixi sahifalariga zarhal harflar bilan bitilgan. Urgutlik askarlarning bir nafari Sovet Ittifoqi qahramoni unvoni, bir nafari esa 3-chi darajadagi shuhrat medali bilan taqdirlangan. Ulardan biri Urgutning Qoratepa qishlog'ida tug'ilib o'sgan Obloqul Uzoqov urushga otlanganida endigina 19 yoshga to'lgan va hali talaba edi. Jasorati mangullikka daxldor bu qahramon 62-chi gvardiya kavaleriya polkining 1-chi eskadroni komandiri bo'lgan. U mazkur korpusning 16-chi diviziya safida markaziy frontda jang qiladi. Hali 20-chi bahorni qarshi olmagan shijoatli yigit berilgan topshiriqni tezkorlik va aniq bajarardi. Jang maydoni uni o'z vaqtida to'g'ri qaror qabul qiluvchi, qo'rquv nimaligini bilmaydigan haqiqiy harbiy askar etib tarbiyaladi. Shu bois yosh bo'lishiga qaramasdan jang maydonlarida ko'plab qahramonlik ko'rsata oldi. Jumladan gvardiya serjanti Obloqul Uzoqov Chernigov viloyatida Dnepr daryosini kechib o'tishda jasorat ko'rsatadi. 1943 yilning 19 sentyabr kuni Obloqul Uzoqov xizmat qilayotgan 62-chi o'qchi polkining 1-chi eskadroni tish tirnog'igacha qurollangan fashistlar qo'shiniga duch keladi. Orada juda ham shiddatli janglar bo'lib o'tadi. Biroq dushman pulemyoti eskadron askarlarini bosh ko'tarishga yo'l qo'ymaydi. Tinimsiz otilayotgan o'qlar Obloqul Uzoqov savdoshlarining bir nechtasini safdan chiqaradi. Vaziyat og'ir. Pulemyotning ovozini o'chirmasak, ildamlay olmaymiz, komandir, dedi kimdir. Yosh bo'lishiga qaramay, o'ziga xos harbiy taktikaga ega bo'lgan Obloqul dushman pulemyotini safdan chiqarib, safdoshlariga yo'l ochib berishga ahd qiladi. Ammo bu oson emas. Buning uchun aniq rejali harakat kerak deb xayolidan o'tkazadi. Buning uchun dastavval oldingi qatordagi tinimsiz o'q yog'dirayotgan ikkita dushman avtomatchisini yo'q qilish zarur. U xuddi shunday yo'l tutdi. Avtomatlar ovozi o'chdi. Shundan so'ng Obloqul fashistlarning pulemyot joylashgan nuqtasiga yaqin kelib granata uloqtiradi. Pulemyotning ham ovozi tinadi. Shu vaziyatdan foydalangan yosh serjant shiddat bilan nemislar joylashgan okopga yaqin kelib, yana 6 nafar nemis askarini safdan chiqaradi. 3 nafarini asirga oladi. Ertasi kuni, ya'ni 1943 yil 20 sentyabrda bo'lib o'tgan janglarda Obloqul Uzoqov favqulodda o'z qahramonligini ko'rsatadi. Xuddi kechagiday askarlarni oldinga ildamlashiga yo'l qo'ymayotgan dushman pulemyotini Obloqulning yakka o'zi granata yordamida safdan chiqaradi va ushbu nuqtada joylashgan okopga bostirib kirib, avtomat hamda granata yordamida dushmanning 35 nafar askarini yo'q qilishga erishadi. Gvardiya serjanti Uzoqovning 19-20 sentyabr kunlari ko'rsatgan jasorati butun markaziy frontga tarqaladi. Unga alohida minnatdorlik bildiriladi. Taqdirlanadi.
Chunki yosh Obloqul yakka o'zi dushman pulemyotini safdan chiqarishga ahd qilmaganida, okopga kirib tinimsiz qarshilik qilayotgan nemis askarlarining 35 nafarini yo'q qilmaganida, jang maydonidagi vaziyat yanada og'irlashishi mumkinligini safdoshlari yaxshi anglar edi. Obloqul Uzoqovga bildirilgan ishonch yanada ortadi. Ana shunday ishonch tufayli unga yana bir muhim topshiriq berildi. Xususan, Dnepr daryosini birinchilardan bo'lib kechib o'tish vazifasi serjant Uzoqov boshchilik qilayotgan harbiy bo'linma zimmasiga yuklatiladi. Bu yerda ham vaziyat yaxshi emas. Chunki dushman daryoning narigi qirg'og'idan tinimsiz o'q yog'dirib, suvni kechib o'tishga tish tirnog'i bilan qarshilik ko'rsatadi. May 1943, 29 sentyabr. Erta tong. Daryo suvi ustini tuman qoplagan. Qulay vaziyat. Dushman uzoqni ko'ra olmaydi. Ovoz chiqarmasdan sekin suzib o'tishga bu qulay imkoniyatdan foydalanishimiz kerak. Qanday holat bo'lmasin, topshiriqni a'lo darajada bajarishimiz shart, dedi serjant o'z qo'li ostidagilarga. Hamma tayyormi? Degan buyrug'ona nigoh bilan askarlarga birma-bir qaradi. Ha, komandir. Men tayyorman. Shu tariqa harbiy bo'linmaning barcha askarlari daryoni kechib o'tib, qarshilik qilayotgan dushman joylashgan nuqtalarni egallashdek muhim topshiriqni bajarishga tayyorligini bildirishdi va vazifaga kirishdi. Obloqul Uzoqov o'z qo'l ostidagi harbiy bo'linma, ya'ni 1-eskadroni bilan birinchilardan bo'lib Dnepr daryosidan kechib o'tadi. U o'shanda endigina 20 yoshga to'lgan edi. Serjant Uzoqov